Yomon qiladi mana shular. Bir telefon qilib mazgilab qo'yaymi? Ha? Давай. Yomon yumurchiman man. Nomeri bor ekan hozir. Bugun borib Kobulcha mazasini qochiramiz. Yana kaltaymiz. Nima kerak bor shuni oldiga bor? Yuzing qo'ya qodir syomka paytida. Alo, assalomu alaykum, eshitaman. Aka, bu ana unaqami? Qodir Latipovmi? Yo, aka, Qodir Tolipov. Ye, ha, ha. Nimami? Bo'sh bo'lsangiz bir gaplashib o'tiraymizmi deyavdim. Aka, hozir syomkada edikda, keyin reklama bo'yicha deb yozilgan-ku nomerga. Ha, reklama masalasi. Ha, bo'p, nechi pul reklama? Nimani reklamasi? Bor ana bir magazin bo'lsin. Xo'p, qanaqa magazin? Gap kelmay qoldi. Ha, boshlaylik, ketdi. Boshqa. Yana qilaman. Давай. E, nomeri dahshat ekanmi? Hozir so'raymiz qayerdan olgan. Ha, vajohat yetishmayapti, hozir mana shu yerda Ha, uramiz deyish kerak-da. Sali. Hozir. Alo. Aka, anu so'rash esdan chiqib qolibdi. Nomeri zo'r ekanmi? Qayerdan olgansiz? Biz oddiy xalq ham bir ishlasin. Aka, qarang, Instagramga oltin raqamlar 4.7 deb yozasiz. O'sha profil shapkasida Telegram kanali bor. O'sha kanalga o'tib a'zo bo'lib qo'ysangiz, xohlagan nomeringizni qilib berishadi o'sha yerdan, aka. Endi ulanishga ulandi, bizni pulimiz yetmasa kerak, biz oddiy xalqmiz-ku. Yo, siz ham olsangiz bo'ladi, bo'lib to'lashga ham qilib berishadi, aka. Ha, yo'q. Ishlaymizmi, yo'qmi? Ha, bo'pti. Давай. Mana shuni boshqatdan olaylik, vajohat yetishmaganda. Давай boshqatdan olamiz, ketdi. Qara, ishlaydigan reja bor. E, seni rejalar ishlamayapti umuman. Laboda sakrab tushasan, qo'rqar. Kim? Yana olamiz. Aydan. Yo'qmi? Obbo. Alo. Aka, anu alkash haqida video oluvdilaring-u, o'shanda bitta muzika bor ekan oxirida, o'shani topolmayapman-da, Telegramdan tashlab yuboring menga. Jon aka, syomka qilyapmiz, xalaqit beryapmiz, tushunyapsizmi, jon aka? Berib turing o'zing. Alo, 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 alo. Aka, gromkani o'chiring, o'zim ovozim o'zimga qaytib kelyapti.